Gollywood yulduzi Sandra Bullock haqidagi 14 ta qiziqarli fakt. Ushbu Gollywood yulduzi bir paytlar styuardessa bo'lishni xohlagan. Aktrisa dastlab ofitsiant, hatto kiyinish xonasida ham ishlagan. Sandra Bullock haqida ko'pchilikka noma'lum bo'lgan qiziqarli faktlar bilan tanishing. Sandra Bullock nemis Helga Mayer va opera qo'shiqchisi va vokal o'qituvchisi John Bullock oilasida Arlingtonda tug'ilgan. Uning ota-onasi qizining musiqiy karyeraga ega bo'lishini orzu qilgan. U balet maktabida o'qidi va pianino chalishni o'rgandi, lekin umuman musiqaga qiziqmadi. Bolaligidayoq Sandra tez-tez onasi bilan gastrol safarlariga borardi. Sandra birinchi marta 5 yoshida onasi Yevropada gastrol safarida sahnaga chiqqan. Bundan tashqari Sandra Zalsburgdagi xolalari bilan ko'p vaqt o'tkazgan. Shuning uchun u nemis tilini yaxshi biladi. Avvaliga Sandra advokat bo'lishni orzu qilardi, lekin universitetga kirgandan so'ng kelajakdagi kasbini tanlashda adashganini tushundi. U o'qishni tashlab model bo'lishga harakat qildi. Keyin styuardessa va keyinchalik aktrisa bo'lish fikri paydo bo'ldi. Aktyorlik darslari davomida Sandra ofitsiant, barmen va kiyinish xonasi xizmatchisi bo'lib ishlagan. Mashhur tezlik blokbasteri Sandrani butun dunyoga tanitdi. Kamtarona xarajatli bo'lgan film butun dunyo bo'ylab ommalashdi va daromadi 350 million AQSh dollaridan oshdi. Film qahramonlari Sandra Bullock va Keanu Reeves ikkisi yulduzlarga aylanishdi. O'sha paytda aktrisa 30 yoshda edi. Aktrisa qariyb 30 yil davomida George Clooney bilan do'st bo'lgan, lekin ularning munosabatlari hech qachon do'stona doiradan tashqariga chiqmagan. 2014 yil iyun oyida Joshua Corbett jiddiy ruhiy kasallikdan aziyat chekib, Sandra Bullockning uyiga qurol bilan bostirib kirdi. Lekin aktrisa shkafga yashirinib, politsiyani chaqirishga muvaffaq bo'ldi. Muxlis voqea joyiga yetib kelgan politsiyachilarga Bullockka uylanganini aytgan. Hujumdan so'ng Joshua majburiy davolanishga yuborilgan va 2017 yilda sud majlisi o'tkazilishi kerak bo'lgan. Biroq Corbett sud talablarini bajarmagan va uni hibsga olmoqchi bo'lishganida o'z joniga qasd qilgan. Demi Mur 1995 yilda mashhur Uxlayotganingda filmida bosh qahramoni rolini o'ynash kerak edi, lekin oxir-oqibat u Sandra Bullockka nasib qilgan. 2010 yilda Sandra Ko'rinmas tomon filmidagi roli uchun eng yaxshi aktrisa nominatsiyasi bo'yicha Oscar mukofotiga sazovor bo'ldi va bir necha kundan so'ng Hammasi Steve haqidagi filmidagi roli uchun eng yomon aktrisa sifatida Oltin Malina mukofotiga sazovor bo'ldi. Bullock parhezni yoqtirmaydi. U bir necha qovurilgan tovuq go'shti, kartoshka pyuresi, pizza va shirinliklarni yaxshi ko'rishini aytgan va yoshlik hamda go'zallik ukollaridan ko'ra Xitoy tibbiyotini afzal ko'radi. 2005 yilda Sandra Bullock shovshuvli teleboshlovchi Jesse James bilan turmush qurdi va 5 yil o'tgach bir necha ayollar James bilan ishqiy munosabatlar olib borganini ma'lum qildi. Bir muncha vaqt o'tib, teleboshlovchi xiyonatni tan oldi va aktrisa ajrash uchun ariza berdi. 2010 yilda aktrisa New Orleansdan 3 oylik Louis ismli bolakayni, 3 yildan so'ng esa Leila ismli qizni asrab oldi. Sandra Forbes ro'yxatida 5 yil oldin eng ko'p gonorar oladigan aktrisa sifatida birinchi o'rinni egallagan. Forbes uning yillik daromadini 51 million AQSh dollariga baholagan. Hech bo'lmaganda bir marta Sandra bilan ishlash baxtiga muyassar bo'lgan har qanday kishi abadiy uning do'stiga aylanadi. Mehribon, hamdard, hazilkash, bundan tashqari kamtarin aktrisalik karyerasi bilan birga yaxshi ishlari bilan ham tanilgan. U bir necha bor Amerika Qizil Xoch jamiyatiga million dollar xayriya qilgan.